Portugaliyadan keldi akamiz. Bir hikaye aytib beraman. Bir yigit bor, O'zbekistondan chiqqan 20 yil avval Portugaliyaga borgan, donar qiladi. Donar. Lavash. Bir universitetning qarshisida. Universitetda Afrikadan kelgan bir yigit chiqadi, qorni och, usti yupun. Dediki, "Aka, tamam aka, o'tir. Men senga lavash. Yaxshi yesang, yaxshi o'qiysan." Har kuni. Har kuni. 3 yil, 4 yil qancha o'qiydi universitetda. Va tugatadi, ketadi. Oradan yillar o'tadi. Biri qaytib kelyapti Afrikadan, biroz semirgan, biroz ustidagi kiyimlari o'zgargan, atrofida kim bor? 4 ta ahramasi. Boyagi donorchini oldiga keladi. "Aka, men tanisam?" "Ha, taniyman, seni o'zim katta qilganman. O'zim boqib katta qilganman seni. Men bilasanmi kim bo'ldim? Kim bo'ldim? Vazir bo'ldim." "Sen mi? Vazir?" "Ha?" "Aka, yaqinda prezident ham bo'laman. Yur Afrikaga, sen bu ishlaringni u yerda qil. Sen menga yordam qilding, men ham senga yordam qilaman. Afrikaga olib boradi." U donorchi, lavashchi. Unda qaraydi, "Yo, bu yerga donor qilish kerak emas ekan, bu yerga suv olib kelish kerak ekan. Senga men donor shunaqa qilib beraman, uni qanaqa pishirishing deb boshqasini. Lekin men o'zim bu yerga suv olib kelaman." deydi va quduq chiqarishni boshlaydi. U akamiz mana shu yerda o'tiribdi. O'rningizdan bir turing, qarsak. Rahmat hammaning nomidan. Shunchaki nima qiluvdi? Bir qorni ochni to'ydiruvdi. U qorni och nasib bo'lsa yaqinda bitta davlatning prezidenti bo'ladi. Shu odam o'ylaganda o'ylaysizlarmi? Shu yaxshilik qilayotganda shu odam prezident bo'ladi deb o'ylaganmi? Yo'q. Unday qilmagan, shunchaki niyati yaxshi bo'lgan. Shunga tamom berish bo'lgan. U qadar oddiy, boshlaydim, u qadar oddiy. Chin dildan rost bo'lamiz. U mevasini beradi, Alloh ming qatini qaytaradi. Sizdan Alloh qarzdor bo'lmaydi hech qachon. Hech birimizdan Alloh qarzdor bo'lmaydi. Biz Allohning bandalariga bir narsa bersak, Alloh bizga million qatini qaytarib beradi. Alloh dunyoni yaratgan. Biz nimani yaratdik? Biz kimmiz? Hayotni, baxtli bo'lishni formulasi bu qadar oddiy va sodda. Berasiz, oling. Berasiz, oling. Biz oldin olib, keyin berishni istaymiz. Oldin bitta ishim zo'r bo'lib ketsin, bitta osh qilib beraman deymiz. Ha, oldin osh qilib ber. Osh qilib ber, keyin ishing zo'r bo'lib ketadi. Men kecha bu hikoyani eshitib juda ta'sirlandim. Rasmlarini ko'rdim, quduqlar ochilganini, boshqa boshqa. Afrikaga borib, bizni bitta vatandoshimiz shuncha prezident bo'ladigan odam, "Yo'q, menga bu imkonlaring kerak emas, men suv ochsam bo'ldi" deyishi. Bugungi qahramon emasmi akamiz? Go'zal emasmi? U yoshlik, yuzida ko'rinib turgan, bu hammasi u ichidagi tozaligi. Qizlarni uzatdilar, 20 ga kirgan qizlar bor ekan. O'zlari 20 yoshga o'xshaydi deb qisam. Muhtasham ya, go'zal. Men kechadan beri ta'siridan chiqib keta olmayman. Shu narsani-da o'ylab, keyin o'zimga savol berib, men nima qilyapman? Va siz ham berasiz bu savolni o'zingizga. Men nima qildim? O'shaning uchun bir-birimizni yaxshi ko'ramiz, bir-birimizni kechiramiz va ma'zur tutamiz. Va qizg'onmaymiz bizdagi narsalarni.